Yurtimizda giyohvand moddalarning savdosiga chek qo'yish, uning oldini olish bugun davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan muammolardan biridir. Bu muntazam ravishda barcha hududlarda olib borilayotgan targ'ibot, tashviqot ishlarida, tadbirlarda yanada yaqqol ko'zga tashlanadi. Davlat xavfsizlik xizmati Navoiy viloyat boshqarmasi va Qo'shrobot tuman ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbir natijasida fuqaro o'z uyida katta miqdordagi giyohvandlik moddasini saqlab kelayotganligi aniqlandi. Yashashxonalarni yordamchi xo'jaligi og'ildi. Marixuanaga o'xshash giyohvandlik moddasiga o'xshash narsa topildi. Soch soqoli oqarib farzandlari va nevaralariga pand nasihat qilish davrida tezkor tadbirning qo'shtirnoq ichidagi qahramoniga aylangan fuqaro Samarqand viloyatining Qo'shrobot tumanidan. Uning yerto'lasidan topilgan marixuana giyohvandlik moddasi elektron tarozida o'lchab ko'rilganda 7 kilogrammni tashkil etdi. Yashash xonadonida svet bo'lmagani, tabiiy sharoitlar bo'lmagani sababli ushbu narsani tuman IIB binosiga olib borib hujjatlashtiramiz. Bu kabi kishilar o'z nafsi qurboniga aylanishi barobarida birovlarga ham zarari tegib, giyohvandlik zanjirini mustahkam bog'laganligini hech bir asoslar bilan oqlab bo'lmaydi. Bunday nomaqbul harakat egalariga esa jazo muqarrar. Mazkur holat yuzasidan og'ufurushga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli modda va bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shiringul Asayev va Sevjor Sattorov zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.